Voy, bitta беговой ichida shuncha narsasi bormi? Массажёрка lari va yana bonuslari ham bor ekan. Videomizda 350 model haqida gaplashamiz. 350 modelimiz 120 kiloligacha vazn ko'taradi. Ekran qismlarida yurak pulsi, kaloriya, masofa, xullas hammasini ko'rsatib boradi. Tog' rejimi ham bor. Ekran qismidan ham boshqarsangiz bo'ladi. Qo'l qismidan ham boshqarsangiz bo'ladi. Ko'rganinglardek, ovozi ham chiqmaydi. 6 ta амортизатор bilan qoplangan bo'ladi. Bu pastki qo'shningizga juda ham mos tushadi. Ya'ni uni bezovta qilish hojati yo'q. Дом sharoiti uchun juda ham zo'r. Tezligi keladigan bo'lsak, 15 bo'ladi. Подъём i ham 15 bo'ladi. Дом sharoiti uchun juda ham zo'r moslashgan беговой дорожка. Bonuslariga keladigan bo'lsak, bir juft gantel bo'ladi va disk bo'ladi va yoga коврик i bo'ladi. Ha, yana eng qulayligi, bir xonadan u xonaga bitta odam bo'lsa bemalol olib yura oladigan bo'ladi. Eng muhim joyga keladigan bo'lsak, bu беговой дорожка mizga 1 yil garantiya, 1 yil servis xizmatlari, Toshkent shahar bo'ylab доставка miz, установка miz mutlaq bepul bo'ladi. Ha, aytgancha, 12 ta viloyatga ham bemalol chiqazib bera olamiz. Kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, tegidagi nomerlarga aloqaga chiqinglar, o'zimiz to'liq ma'lumot berib o'tamiz sizga.